mish yangi yilni qandoq kutib olsang yil davomida o'sha hayot sanga nasib bo'lar emish mish mish bu ho'p biza yangi yilni qanaqa qilib kutib olyapmiz aroqxo'rlik bilanmi paqildoq paqillatibmi nima bilan kutib olyapmiz qani aytinglar yil o'n ikki oyda otamizga qilib bermagan norinni yil o'n ikki oyda otamizga qilib bermagan shashlikni ertaga qilish bilan kutib olyapmizmi shu ho'p yangi yilni qaysi holatda kut olsang yiling o'shandoq davom etar ekan nega bizlar bu yangi yilni namoz bilan kutib olmayapmiz ibodat bilan tilovati qur'on bilan ota onani xizmati bilan oila bilan tinch totuv yashab yetim yesirni boshini silashlik bilan muhtojlarga yordam qilishlik bilan mahallani yurtni obod qilishlik bilan nimaga boshlamayapmiz musulmon inson mas'uliyatni his qilsin